Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar, hurmatli obunachilar. Shu ko'rib turganlaringiz motoblok sotiladi. Holati ideal ishlatilgan. Narsani sezoni kelyapti hozir. Xudo xohlasa, oy oxirlab уже boshlanadi. Ishlar, xudo xohlasa. Buni ikki dona nasi bor? Ag'daradigan joyi bor. Keyin мотоциклlarmi, mashinani yuklab tushiradigan taxtasi bor. Bularni ham qo'shib beramiz, xudo xohlasa. Ishlab turgan narsa, azob ko'rmagan uningni. Desangizlar ishlatib ko'rib beramiz. Narxini keladigan bo'lsak, narxini 4 million so'm deb turibmiz, kelishib beramiz, xudo xohlasa. Telefon nomerlar 94 dan 987 17 22. Shu telefon nomerlariga telefon urib bemalol kelaverasizlar. Adres Hazorasp mol bozorining to'g'risida. Shu yerda turibdi, bemalol kelib ishlatib ko'rib, xudo xohlasa olib ketishingiz mumkin. Ko'rib turibsizlar, yana akkumulyatori ketgan. Endi akkumulyator hozir akkumulyator qo'ysa, kilitdan ham yonadi do'stlar bemalol. Xudo xohlasa. Kimga qiziq bo'ladi hozircha telefon nomerlariga telefon urib, kelib ko'rib olaverasizlar do'stlar.